oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 9 test uglerodning valentligi 4, oksidlanish darajasi -4 bo'lgan birikmani aniqlang demak uglerod 4 valentli bo'lish kerak va o'sha 4 ta valentligi bilan birikkan moddadan elektronlarni o'ziga tomon siljitib, elektr manfiylligi kuchliroq bo'lib o'sha elementdan elektronlarni o'ziga tomon siljitgan bo'lishi kerak demak a variantga qaraymiz uglerod 4 ftorid berilgan uglerod tetroftorid bunda uglerodni barcha valentligidagi to'rtta elektron ham ftor tomonga siljiydi uglerod plyus to'rt ftor minus bo'ladi b variantga qaraymiz demak bu yerda de, so berilgan soda kislorod plyus ikki uglerod demak kislorod demak soda minus ikki uglerod plyus ikki ya'ni kislorod elektr manfiyroq elektronlarni ugleroddan o'ziga tomon tortadi s variantga qaraymiz ssh 2 brom 2. demak bu yerda de bromning elektr manfiyligi ugleroddan ko'ra yuqoriroq va brom ikkita elektronni ugleroddan o'ziga qarab tortadi demak uglerod esa vodoroddan ikkita elektronni o'ziga tortadi va natijada uglerod 0 bo'ladi va vodorod plyus bo'ladi brom minus bo'ladi 2 2 ikki plus yig'indisi nol uglerod nolni qo'shsam hammasi nol, nol. demak d de variantga qaraymiz kremniy karbit demak kremniy karbitda uglerod to'rt valentli to'rt valentli va plyus minus to'rt kremniy bo'lsa plus to'rt ya'ni kremniyni elektron elektronga manfiyligi ya'ni elektro manfiyligi uglerodnikidan ko'ra past va to'rtta valentlikdagi mana shu yerdagi to'rtta bog'dagi elektronlar uglerod tomonga siljiydi natijada uglerod minus to'rt kremniy plus to'rt oksizlanish darajaga ega bo'ladi demak d varianti olishimiz kerak Ha, yana ke gən, Dibak, shu yerda uglerodga doir juda judayam qiziqarli savol hop uglerodni ikki valentli bo'lgan murakkab moddasini bilasizmi demak agar mana shu moddani bilsangiz ekvivalentli bo'lgan murakkab moddasini kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin albatta qidirib ko'ring uglerodni ekvivalentli murakkab moddasi oddiy moddasi emas murakkab moddasi demak bu testimizn javobi kremiy karbid d bo'ldi